Assalomu alaykum. Efirda Rostini ayting tok shousi. Assalomu alaykum. Joriy yilning 4-sentyabrdan e'tiboran maktablarda yangi o'quv yili boshlandi. Xo'sh, ulardagi ta'lim sifati muhit qay darajada? Bugun mana shular haqida o'zaro fikr almashamiz. Haqiqatan ham savollar ko'p. Azizaxon, yaxshi va sifatli ta'lim bugungi kunda zaruratga va albatta davr talabiga aylanib boryapti. Ana shu talabni ilk qondiradigan maskan bu maktab bo'ladi. Maktabda bilimlar poydevori mustahkam qo'yilishi kerak, to'g'rimi? O'quvchilarni o'qitib borish, umuman ta'lim dasturlari hozirgi kundagi mehnat bozoriga qay darajada mos? Avvallari mehnat darslari deyilardi, hozir bilishimizcha texnologiya, to'g'rimi? Ya'ni o'quvchilarni kasb hunarga ham o'rgatib borish orqali ularni katta hayotga tayyorgarlik ko'rishlariga ko'mak masalalarga ham to'xtalib o'tsangiz. Mazkur yo'nalishda davlatimiz rahbari tomonidan joriy yil 2024-yil 2-fevralda 53-sonli qaror qabul qilingan. Bu qaror natijasida O'zbekiston Respublikasida mavjud umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'quvchilarni kasbga o'rgatish tizimini joriy qilish bo'yicha yangi o'quv yilidan 24-25 o'quv yilidan yangi tizimni joriy qilish bo'yicha qaror chiqqan va bugungi kunda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi 289 ta maktabda o'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish bo'yicha ishlar tizimli yo'lga qo'yildi. Mazkur yo'nalishda 65 ta ishchi kasblarni ta'lim dasturlari ishlab chiqildi. U asosda maktablarda o'quvchilarga, ya'ni 10-11 sinf o'quvchilariga tajriba sinov tarzida kasbga o'rgatish ishlari tashkil qilindi. Mazkur yo'nalishda kasbga yo'naltirish uchun alohida ta'lim dasturlari ishlab chiqilgan bo'lib, maktab o'quvchilari uchun 10 sinfda 3 soatdan, 11 sinfda 3 soatdan kasbiy ta'lim fanini joriy qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Mazkur qarorni ijrosi sifatida mana shu kasbiy ta'lim fanini o'tish uchun davlatimiz tomonidan 289 ta maktabda kasbiy ta'lim ustasi lavozimi joriy etildi. Bu lavozim umumiy o'rta ta'lim maktablarining bir stavka to'liq oylikda ishlaydigan o'qituvchisini maoshiga tenglashtirilgan lavozim bo'lib hisoblanadi. Bu o'ylaymizki, maktablarda o'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish tizimini yaxshilanishiga xizmat qiladi. Yangi o'quv yili deyapmiz, o'quvchilar uchun yangi bir davr deyapmiz. Nafaqat o'quvchilar, yoshlar uchun, balki o'qituvchilar uchun ham yangi o'quv yili bu. Ular uchun ham yangi sahifa. Siz faoliyat olib borayotgan maktabda o'qituvchilarni, o'qituvchilarga qo'yilayotgan talablar qanday bo'lyapti? Ularning malakasini oshirish ishlari qanday ketyapti? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol, mustaqil ta'lim. Prezidentimiz aytganlaridek, nafaqat fan, bilimni mustahkamlash, balki kasbga yo'naltirish borasida ham muhim ishlar qilinyapti. Bu o'rinda mustaqil ta'limning alohida o'rni bor. Shu bo'yicha ma'lumot berib o'tsangiz, marhamat. Ta'kidlashimiz kerakki, bugungi kunda ustozlar uchun deysizmi, o'quvchilarimiz uchun deysizmi, umuman olganda ta'lim sohasidagi barcha ishtirokchi uchun teng baravarida yaxshi sharoitlar yaratilgan. Faqat o'sha sharoitlardan unumli foydalanishimiz kerak. Bugungi kunda o'qituvchilarimizni e'tiborlisi shundayki, bilamiz, mana hujjat ishlarida, hisobot ishlarida qog'ozbozlikda ozod qildik. Vaholanki, mana o'tgan o'quv yilida hattoki shunchalikka yetib keldikki, petkengash qarorlarimiz yoki bo'lmasa mana hisobotlarimiz, bayonnomalar barchasi elektron variantga o'tdi. Undan oldin bilasiz, kundalik.com jurnal yuritiladigan, hattoki o'sha sinf jurnallarimiz ham hammasi elektron shaklga o'tkazilgan edi. Bir necha yildan beri onlayn tarzda qabulimiz ham, o'quvchilar harakati ham, hamma narsa elektronlashib ketgan. Bu ham bizga bir qulaylik yaratish maqsadida. Va mana hozir oldimizda yana o'zgarishlardan bittasi turibdiki, o'sha o'quvchilarni baholash daftarlari deymiz, tabel deb yuritilardi. Shulargacha ham elektron tarzga, onlayn tarzga o'tkaziladi. Kundalik.com qulayligi, bilasiz, barcha ota-onalar uchun ham bu juda ham qulay narsa. Hozirgi kunda ota-onalarimiz bu narsaga ko'nikishdi ham, bu o'zgarishlarga.
o'sha o'quvchi haqidagi barcha ma'lumotlar kundalik har kuni ota-onaga havola etib boriladi. Ota-ona bemalol kirib, har kuni o'zini farzandini o'qishi, o'zlashtirishi, xulq-atvori, umuman shu farzandiga doir barcha ma'lumotni kundalik ko'mdan kirib olishi mumkin. Raqamlashtirishga ota-ona ko'nikdi, o'qituvchilarchi? O'qituvchilar ham ko'nikishdi bu borada va imkon qadar bu o'qituvchining o'ziga avvalan bor bog'liqda. Mana bugungi kunda o'sha nima deydi, hozirgi nima bilan qadam-qadam yurgan o'qituvchilarimiz albatta o'z ustida ishlamoqda. Vaholanki bu narsaga o'sha malaka oshirishni ham olib misol qilib olishimiz mumkin. Bu ham hozir juda ham bir qulay sharoitga keltirilgan, ya'ni o'qituvchi xohlasa uydan turib nima deymiz, masofaviy o'qishi ham mumkin. Va oldingidek masalan bir oylab yoki bo'lmasam 5 yilda bir marta majburiy o'sha oldingi kasbiy mahoratini oshirish bo'yicha malaka oshirishlari hozir bir o'quv yili davomida mana bir ma'lum bir oyi bir haftasida borib turib o'qib kelish imkoniyati ham bor. Bundan tashqari hammamizga barchamizga ma'lum, o'qituvchilarimizga turli xalqaro sertifikatlar, milliy sertifikatlar olish sharoiti ham bor. Agar o'sha mustaqil ravishda yana o'sha onlayn tarzda ariza topshirib onlayn tarzda o'zini bilim nimasini salohiyatini sinab ko'rib, agardaki o'sha yuqorida aytilgan sertifikatlar biron bittasiga ega bo'lsa, bu o'sha oylik maoshiga ustama haq belgilashda ham, ya'ni bu o'qituvchini bu moliyaviy tomondan ham manfaati bor bu yerda. Shuning uchun hozirgi kunda o'qituvchilar juda ham o'z ustida ishlamoqda, izlanmoqda, chunki mana yildan yilga, kundan kunga his qilib turibdi shu narsani. Mana prezidentimiz bekorga o'qituvchilarni oyligini 1000 dollarga olib chiqamiz deganda hamma o'ylagandiki, oddiy mana shu barobar, barcha barobar bir xilda oylik oshib boradi. Yo'q. Agar o'qituvchi izlansa, o'zini ustida ishlasa, hozirgi zamon talablariga mos ravishda o'sha qadamma-qadam yoki hattoki bir qadam, ikki qadam oldi yura oladigan bo'lsa, shunga yarasha labbay deb javob oladi. Ya'ni o'sha ustama haq shuni orqasidan mana masalan mana pedagogik jamoamda 1000 dollardan oshiq ham oylik oladigan o'qituvchilarim bor. O'quvchisi xalqaro olimpiadada g'olib bo'lganlar bormi? Albatta, o'quvchilarimiz mana xalqaro olimpiadada g'olib bo'lganlar bor. Bundan tashqari vazirimiz jamg'armalari bor. O'sha oyligiga 100% yana oylik qo'shiladi. Agarki o'sha ustama qo'shiladi. Agarki o'sha jamg'armadan o'sha sinovlaridan qo'yilgan talablaridan o'ta olsa o'qituvchi shunga loyiq olsa, marhamat, o'sha shunaqa o'qituvchilarimiz 1000 dollardan oshiq ham oylik olishmoqda bugungi kunda. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda bilasizmi, menga nima yoqmaydi? Odamlarda ko'proq negativ fikrlar ko'pda. Ko'pincha ta'lim sohasi, ta'lim to'g'risida gap ketganda, birinchi navbatda qani qachon o'qituvchini oyligi 1000 dollar bo'ladi? Va'dalar qoplab berildi, o'qituvchilarga etilgan, lekin degan narsalarni o'qisam, to'g'risi odam g'ash keladi. Buni ko'proq o'qituvchilar yozishadi. O'sha bilasizmi qanaqa o'qituvchilar yozadi? O'sha o'zini ustida ishlamaydigan bir nima endi xafa bo'lishmasin u. O'sha nima deydi, shu narsani baribir o'sha davondan osha olmaydigan o'qituvchilar yozadi. Ularning xayolida menimcha o'sha hamma baravar olishi kerak. Yo'q, kechirasiz, bugungi zamonimiz shiddat bilan rivojlanib turgan paytda biz shunga loyiq bo'la olishimiz kerak. Mana xalqaro tadqiqot islohotlarida qatnashmoqdamiz, o'zimiz mana dunyo miqyosiga chiqmoqchimiz. Lekin qanaqa chiqamiz? Agar shu ahvolda masalan o'z ishlamasak-da, o'sha nima deydi, faqat ani olma pish og'zimga tushdigan narsa bo'lmaydi-ku. O'sha lekin men aniq bilaman, o'sha juda ham bir mas'uliyatli, o'zini kasbiga fidoi bo'lgan o'qituvchilarimiz bugungi kunda bor. Shunaqa o'qituvchilarimiz ishlab turibdi, olib turibdi, ustama haq ham o'sha boy aytganimdek 1000 dollardan oshiq ham oylik olib kelishmoqda. Ularga faqat havas qilsa arziydi. Rahmat. O'quvchilarni olib qaraydigan bo'lsak, tan olish kerak, barchada ham jismoniy imkoniyatlar darajasi teng emas. Kimdadir ko'rishda, kimdadir eshitishda, kimdadir nutq jarayonlarida ba'zi bir kamchiliklar kuzatiladi. Mana shu holatlarda inklyuziv ta'limga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Inklyuziv ta'limga yondashuv qanday kechyapti? Bu borada ustozlarga tushayotgan yuklamalar ortib ketmayaptimi? Ular qanchalik ulgurishyapti buning bariga va buning uchun maktablarda moddiy texnik baza yetarli darajadami? Avval maktabgacha ta'lim muassasasi direktoridan bunga javob olsak, keyin esa ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalaridagi bu jarayonlar haqida ham fikrlarini eshitib o'tamiz. Marhamat. Maktabgacha ta'lim tashkilotida hozirgi kunda inklyuziv ta'lim qo'yilgan,
inklyuziv ta'lim bo'yicha har bitta guruhlarimizda 2 va undan ortiq ham bolalarimiz bor. Ular uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Ular ham imkoniyati cheklangan bo'lsa ham boshqa bolalardan farqliroq ravishda ko'proq e'tibor beriladi. Ular bilan qo'shimcha logopedlar shug'ullanib kelmoqda, hozir psixologlar shug'ullanib kelmoqda. Hamma bolalar, sog'lom bolalar qatorida ular ham ta'lim tarbiya olib kelmoqda hozir. Tarbiyalovchilarning bu boradagi mahoratiga qanchalik e'tibor qaratilyapti? Ya'ni ular odatdagidek dars yoki mashg'ulotlar o'tish bilan cheklanib qolishlari kerak emas. Har bir bolaga alohida individual yondashishlar ham talab etiladi. Hozirgi kunda malaka oshirish sohasida tubdan burilish bo'ldi. Ya'ni 2024-yil 21-iyunda O'zbekiston Respublikasining prezidentining 231-chi sonli qarori imzolandi. Bu qarorga mazmun bilan tanishadigan bo'lsak, o'sha kelgusida, ya'ni 2025-yil 1-yanvardan o'qituvchilar 100 soat 1 oylik malaka oshirish kursiga o'tkazildi. Ya'ni o'sha davrlikka asoslangan malaka kurslariga o'tkazildi. Bu 2025-yil 1-yanvardan. Hozirgi amaldagi tartib bo'yicha qisqacha tanishtiradigan bo'lsam, amaldagi tartib bo'yicha o'sha Vazirlar Mahkamasining 2020 yilli qarori bo'yicha bir yilda har bir o'qituvchi 36 soatlik malaka oshirish kurslaridan o'tishga majbur hisoblanadi. Endi biz o'qituvchi haqida gapirganimizda o'qituvchi bir 550 ming nafardan iborat bir katta karvonda. Bir 550 ming nafar o'qituvchini bir yilda malaka oshirish kurslarida qamrab olishni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Ya'ni bugungi kunda ularga qo'yiladigan talab bor. Ya'ni xalqaro tadqiqotlar deyapmiz, inklyuziv ta'lim deyapmiz. Inklyuziv ta'lim bo'yicha ham, xalqaro tadqiqotlar bo'yicha ham o'sha malaka oshirish kurslarida, dasturlarida alohida modullar biriktirilgan, ya'ni modullar keltirilgan. Ya'ni bugungi kun maktabgacha tarbiyachisi yoki maktab o'qituvchisi oldin malaka oshirishda mana shu inklyuziv ta'lim bo'yicha, xalqaro tadqiqotlar bo'yicha modullarni o'qishadi va o'sha bizni o'sha 6 million 7 millionga yaqin auditoriya maktab o'quvchilarimizga yetkazishadi. Endi malaka oshirishning o'zining shakllari bor. Ya'ni ustoz aytganlaridek, 500 ming o'qituvchini qamrab olish muammoli jihatlari bor uchun malaka oshirishning shu vaqtgacha amalda qo'llanilmagan holat 6 ta shakli belgilandi. Ya'ni o'sha turli xil toifadagi o'qituvchilarimiz bor. Masalan, pensioner bor yoki nogironligi bor o'qituvchilarimiz bor. Bularga ham e'tibor bergan holatda malaka oshirishning muqobil shakllari bor. Ya'ni xalqaro sertifikat olsa o'qituvchi bir vaqt o'zida o'sha direktor jamg'armasi deymiz, vazir jamg'armasi deymiz, bulardan ustama oladi. Ya'ni moddiy manfaat ko'radi. Malaka oshirish kurslari esa bu sertifikatni o'ziga tan olgan holatda muqobil malaka oshirish shakllari deb tan oladida to'g'ridan to'g'ri unga sertifikat berish tizimi yo'lga qo'yilgan. Shunday usullar bor. Inklyuziv ta'lim bo'yicha bizda hozirgi kunda barcha o'sha tegishli qaror bo'yicha dasturlar ishlab chiqilgan. Har bir o'qituvchining profiliga shu inklyuziv ta'lim modullari bo'yicha yetarli sifatli kontentlarni joylashtirganmiz. Buni o'qituvchilarimiz kun davomida o'qib, kun sayin o'qib, o'sha o'quvchilarimizga yoki bog'cha tarbiyachilariga tegishli mahorat bilan ularga ko'rsatma berish, dars o'tish ishlari olib borilyapti. Bizda asosan o'quvchilar xuddi respublika va hududlardan uzoq masofalardan tanlab olingani uchun agar o'quvchilar sog'ligida qandaydir muammo bo'lsa, onlayn ta'limga o'tamiz. Onlayn ta'lim o'sha ijtimoiy tarmoq va haligi pima.uz bizning elektron jurnal kundalikomning milliy prototipi bor. Xuddi shu orqali baholab boriladi va onlayn topshiriqlar va onlayn darslar o'quvchiga alohida jo'natiladi, individual tarzda jo'natiladi. Jo'natgan natijasiga qarab o'qituvchilar shuni qayta ishlaydi va baholaydi. Hozircha bu masalan bizda ham bo'lib turadi. Masalan, bola bir hafta kasal bo'ladi. Gohida bir yil kasal bo'lgan o'quvchilarimiz ham bor. Jiddiy sog'lig'ida muammo bo'lganda muammo tug'dirmaydi. Onlayn ishlaymiz va bahosini onlayn ko'ramiz. Uyda o'zi javobni jo'natadi va bahosini jurnaldan ko'rib boraveradi. Yangi o'quv yilida ham xuddi shunday tartibda ishlanadi. Ha, bu tartib ishga tushganiga 2 yildan oshgan. Muammosi ishlayapti hozircha.
Yaqin-yaqin yillardan boshlab prezident ta'lim muassasalari ijod va ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalarining tajribasini boshqa umumiy o'rta ta'lim maktablarida ham qo'llash amaliyotiga urg'u berilyapti. Mana shu jarayonlar qanday kechyapti? Ya'ni ko'plab kuzatganmiz, aynan siz faoliyat yuritayotgan maktabga borib, umumiy o'rta ta'lim maktablarining o'qituvchilari malaka oshirgan paytlari ham ko'p kuzatiladi, to'g'rimi? Aha, har doim mavsumiy va muddatli reja asosida amalga oshiriladi. Hamda masalan prezidentimiz 5032 qaror, masalan fizikani rivojlantirish qarori bo'yicha bizni Mirzo Ulug'bek maktabimiz respublikaga tayanch maktab, respublika ixtisoslashgan va umumiy o'rta ta'lim maktablariga tayanch lokomotiv maktab sanaladi. O'sha bo'yicha ishlar qilinadi. Masalan, xususan o'zim fizika o'qituvchisi bo'lganligim uchun fizika o'qituvchilarimiz o'quv dasturlari ishlab chiqishda, metodik qo'llanmalar ishlab chiqishda va yuqorida aytib o'tilgandek kitob tarjimasida bevosita ishtirok etamiz. Va to'plangan, yaratilgan materiallar respublika vazirligi orqali respublikadagi hamma maktablarga yetkaziladi. Bevosita bo'lsa, ixtisoslashgan maktablar bilan bevosita har bir o'qituvchimiz o'sha Telegram kanal orqali va vazirlik ma'lum bir yo'nalishlar bo'yicha bog'lanib turamiz. Har doim, masalan, kecha kunda o'zida ham o'sha muammolar bo'lsa, birga bog'lanib, kamchiliklar va bartaraf etiladi yoki yangiliklar yetkaziladi. Bu bo'yicha vazirlik vakilining ham fikrlarini eshitmoqchi edik, chunki ko'pchilik aytadi, u yerda baribir tanlangan farzandlar, tanlangan o'quvchilar o'qiydi, tanlangan ustozlar dars beradi. Bu imkonsiz, barchasida ham buni qo'llab bo'lmaydi degan fikrlar bor. Siz qanday fikrdasiz bu borada? Albatta, mazkur yo'nalishda maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimida qator ishlar amalga oshirilyapti. Xususan o'tgan o'quv yilida 500 ta oddiy, ya'ni ixtisoslashgan va prezident maktablari bo'lmagan oddiy maktablarda prezident va ixtisoslashgan maktablarning o'qitish va baholash tizimi tajriba sinovidan o'tkazildi. Tajriba sinov natijalari ijobiy. Hech kimda e'tiroz yo'q, o'qituvchilarda ham, o'quvchilarda ham. Salbiy xulosalar yo'q. Shu ma'noda joriy yilda, ya'ni 2024-25 o'quv yilidan boshlab yana 1000 ta maktabda, oddiy maktabda prezident va ixtisoslashgan maktablarning o'qitish va baholash tizimi tajriba sinov tarzida yana qo'llab ko'riladi. Buni qo'llab ko'rish jarayoniga o'tgan o'quv yilida tajriba sinovidan o'tgan 500 ta maktab hamda 182 ta respublikamizdagi ixtisoslashtirilgan maktablar o'sha 1000 ta oddiy maktablarni yangi o'qitish tizimi hamda baholash tizimiga o'tishi uchun ko'makchi, yordamchi bo'ladi va bu amaliyotga joriy etilib boshlandi. Shu ikkala ko'rinishdagi ta'lim tizimidagi o'rtasidagi tafovutlar nimalardan iborat? Ya'ni baholash tizimi deyapsiz. Baholash bularda qanday, umumta'lim maktablarida qanday? Va qancha vaqt talab etiladi? Ya'ni siz aytayotgan 1000 ta maktabga buni joriy qilish uchun. Hozirgi 2023-2024 o'quv yili tugaganda o'zim Yunusoboddagi 274 maktab bizda ham har bir o'qituvchiga maktab biriktirilgandi. O'zimizni baholash va bilimlar baholash metodikamizni o'rgatish. Bordim, o'qituvchilarga tushuntirdim, o'rgatdik, qo'llangancha o'qituvchilar juda ijobiy qabul qildi. Sabab baholash yengilroq. Maktabda kundalikomga 3-4-5 o'sha baho qo'yiladi va ba'zi bir payt, masalan, kundalik olib borayotgan bahosi bilan, masalan, o'quvchi kundalik olib borgan bahosi bilan oxirida chiqargan choraklik bahosi farq qilib qolishi mumkin edi, masalan. Bizda ballik tizim o'qituvchiga bog'lanmagan tizim, masalan, o'quvchi hech qachon norozi bo'la olmaydi. Adolatli tizim. Sababi 90 ball o'quvchining o'zida. Summativ baholash, formativ baholash va choraklik baholashlar bor. Ularni vazirlik tomonidan har chorakda o'zimiz borib, xuddi avvalgidek davlat test markazida testni olib o'quvchilardan va bahosi elektron tarzda kompyuter tekshiradi va o'sha maktablarga tashlab beriladi. Hozirgi kunda birdaniga kundalikomga qo'yilish tizimini oxirgi 4-chi chorak ishga tushirishdi. O'quvchi hech qanday e'tiroz bildira olmaydi.
И o'quvchiga adolatli baholash. Masalan, 85 ball bilan 4 ball olgan bilan 67 ball bilan 4 ball olgan bahosi farq bo'ladi. O'quvchi masalan, menga ham 4 qo'ydi ustoz, bunga ham 4 qo'ydi degan narsa yo'q. Teng emas ular. Masalan, o'qituvchilarga ham ma'qul kelyapti, o'quvchilarga ham. Masalan, o'quvchida hech qanday e'tiroz bo'lmaydi. Sababi o'qituvchi menga adolatsiz qo'ydi demaydi. Kunlik bahosini ham xuddi shuni qarab oladi. Umid qilamizki, bu integratsiyalashuv albatta o'z samarasini bundan buyog'iga ham beradi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbariga murojaat qilmoqchiman. Yangi o'quv yili boshlandi va o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotlariga ham xuddi maktab va ixtisoslashgan maktablarga singari talablar kuchayib, ortib, zamonaviylashib boryapti. Yangi o'quvchilarni yetkazib berish yo'lidagi sa'y-harakatlar qanday kechdi o'tgan mavsumda? Bu yil yangi o'quv yiliga bizi tashkilotimizda 84 nafar bolalarni maktabga tayyorlab chiqardik. Hozirgi kunda bolalarimiz mukammal mashg'ulotlardan o'tgan, ham tarbiya, ham ta'lim sifatidan maktabga tayyor bo'lib chiqishdi. Joriy yilda 608 ta maktabda qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi va qo'shimcha 182 mingta o'rinlar o'quvchilar uchun hozirlandi. O'zbekistonni olib qaraydigan bo'lsak, demografik ko'rsatkichlari juda yaxshi, o'sish sur'atlari katta va bu o'z navbatida vazirlikka katta mas'uliyatlarni yuklaydi. Prognozlarimiz qanaqa? Kelajakda deylik, yaqin 5 yillikda, yaqin 10 yillikda qamrov darajasi bo'yicha qiynalib qolmaymizmi? Ya'ni o'quv smenalari ortib ketishi hisobiga o'qituvchilarga tushadigan yuklamalar oshib ketishi mumkin emasmi? Albatta, mazkur jarayon doimiy muammo keltirib tug'diradi. Bu jarayonlarni bartaraf qilish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilyapti. O'zingiz aytayapsiz, joriy yilda 608 ta maktabda qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan hamda 182 ming nafardan ortiq o'quvchi o'rni yaratilgan. Bu katta narsa. Kelajakda, ya'ni O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan dasturlar doirasida 30 ta umumiy o'rta ta'lim maktablarini yangidan qurilishi rejalashtirilgan. Hozir siz aytgan hududlar nuqtai nazaridan qaysi hududlarda aholini ko'chib kelishi, tug'ilishining ko'pligi nuqtai nazaridan belgilangan aniq maktablarni qurilishi rejalashtirilgan va 30 ta yangi maktablar qurilib foydalanishga topshiriladi. Bu oldimizdagi shu o'quvchilarni maktabga qamrovlilik darajasini bir smena, ikki smena, uch smena o'qishni oldini oladi degan niyatdamiz. Transport masalasida ham yangiliklar bor menimcha. Bu bo'yicha ham ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, joriy yilda vazirlik rahbariyati tomonidan Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida ikkita hududda 100 ta maktabda outsourcing tizimi asosida bepul avtobuslar qo'yilib, o'quvchilarni maktablarga bepul olib kelib, yana uylariga qaytarib olib borish tizimi yo'lga qo'yilyapti. Bu ham ijobiy natija beradi, sababiki qishloq joylarda 1 kilometr, 1,5 kilometr masofadadir, balkim 500 metr masofada qatnab boradigan o'quvchi qish, yomg'irli, qorli kunlarda qiynalmasligi nuqtai nazaridan, uzoq yo'lni bosib bormasligi nuqtai nazaridan vazirlik rahbariyatini qilgan ijobiy ishlaridan bittasi deb hisoblayman. Hozir bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarda savol tug'ilishi mumkin. Bizning maktabimizda hali unday tajriba yo'lga qo'yilmadi-ku degan. Aynan qaysi hududda bor bu tajriba? Bu tajriba Surxondaryo viloyatida hamda Qashqadaryo viloyatida tajriba sinov tarzida amalga oshirilyapti. Ijobiy natija bergandan keyin boshqa hududlarda ham tizimli yo'lga qo'yilishi belgilangan. Yo'lga qo'yilish kerak ham menimcha, chunki bu juda ham ko'mak beradi, ayniqsa aytganingizdek qishli qirovli kunlarda. Haqiqiy yordamchi bo'ladi Azizxon. Ta'lim sifatiga yana bir narsa o'zining juda katta ta'sirini ko'rsatadi, ya'ni o'qituvchini bilimini yetkazib bera olish darajasi doim ham o'ziga bog'liq emas. Bu ya'ni o'sha yerdagi sharoit, sinfxonadagi o'quvchilarning soniga ham bog'liq, to'g'rimi? Ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilarida bu ayniqsa ko'zga tashlanadi. Hozirgi kunda tartib qanday bizda? Ya'ni o'quvchilarning maksimal soni belgilab qo'yilganmi?
yillik miqyosidir. Prezident maktablarida ixtisoslashtirilgan maktablarda boshqacharoq, to'g'rimi? Bir sinfga 12-24 o'quvchi to'g'ri keladi, lekin umumiy o'rta ta'lim maktablarida ba'zan 40tadan oshib ketgan holatlari va ortiqcha shovqinlar kuzatilishi va buning oqibatida yetarlicha bilim bera olmaslik holatlari ham kuzatiladi. Bu borada ta'lim to'g'risidagi qonunda belgilab qo'yilgan, masalan, umumta'lim maktablarida sinfdagi o'quvchilar soni 25tadan 35tagacha deb belgilangan va uzoq hududdagi maktablarda bu alohida nazarda tutiladi. U yerda menimcha 15tagacha ham deb belgilangan. Lekin boya yuqorida aytganingiz albatta bu ta'lim sifatiga juda ham ta'sir ko'rsatadi. Lekin shu joyda aytib o'tishim kerakki, qaysi maktablarda shu 35tadan oshib ketadi, qaysi maktablardaki o'sha pedagoglar to'g'risida yaxshi iliq fikr bildirilgan va pedagoglar o'zini mahorati bilan shu bir obro'ga ega bo'lgan, nima deydi, o'sha tanilgan deymiz, shu o'qituvchilarga talab kuchli. Va aynan shu o'qituvchi, ayniqsa mana boshlang'ich sinf o'qituvchilarida aynan o'qituvchiga deb keladi ota-ona, bilasizmi? Maktab tanlaganda yaxshi bilim berib turgan maktab va eng muhimi o'sha yaxshi o'qituvchisi bor maktabga talab kuchli. Aynan mana shunday talab kuchli bo'lgan maktablarda yaqin yillargacha korrupsion holatlar juda ko'p kuzatilar edi. Ya'ni ko'pchilik u yerga farzandini berishni xohlaydi, o'sha yerda o'qitishni xohlaydi va mana shu ishlarga, korrupsiyaviy sxemalarga barham berish maqsadida yangi tizim ishlab chiqildi, to'g'rimi? O'quvchilarning qabul jarayoni bo'yicha. Mana shular haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. To'g'ri aytdingiz. Hozirgi kunda mazkur, ya'ni talab yuqori bo'lgan maktablarda o'quvchilarni qabuli ko'p bo'ladi o'z-o'zidan. Bu jarayonlarni tizimli yo'lga qo'yish uchun vazirlik rahbariyati tomonidan onlayn qabullarni rejalashtirildi va joriy yilda yanglishmasam 43ta hududdagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida, umumiy o'rta ta'lim maktablarida, ya'ni Toshkent shahri va viloyat markazlaridagi hamda shahar tipidagi hududlarda mazkur onlayn qabul jarayonlari ishga tushirildi va ijobiy natijalar bor. Bu bo'yicha inson omilini deyarli kamaytirishga ulgurdik. Umuman olganda o'sha qabul jarayonida mikro hududlar, seni hududing, meni hududim degan hali ham talablar bormi yoki bu talablar yo'qmi endilikda? Shu bo'yicha ham ma'lumot. Marhamat. Talablar haligacha shu yo'lga qo'yilgan, ya'ni har bitta hudud o'sha hudud hokimliklari tomonidan belgilab berilgan, har bitta maktabga ajratilgan o'sha nima deymiz, chegara hududlar bor. Bu asosiy hudud hisoblanadi. Va o'sha onlayn platformada ham bu narsa nazarda tutilgan, asosiy kvota deb aytiladi. Asosiy kvotada aynan o'sha mikro hududda joylashgan ota-onalar murojaat qiladi bevosita va onlayn tarzda birinchi navbatda shular qabul qilinadi. Agardaki o'shalardan da ortib bo'sh o'rinlar kvota qoladigan bo'lsa, boshqa mikro hududdagi ota-onalar onlayn tarzda murojaat qilib, shu bo'sh o'rinlar to'ldiriladi. Kvota to'lgunicha qabul qiladi. Kvota to'lgunicha qabul qiladi. Tushunarli. Yana bir yangilik shunda bo'ldiki, Qori Niyoziy nomidagi tarbiya pedagogikasi milliy institutini tashkil etish to'g'risidagi qaror asosida 2024-2025 o'quv yilidan boshlab umumiy o'rta ta'lim muassasalarida farzand tarbiyasida ota-onaning mas'uliyati mavzusida tarbiya haftaliklarini o'tkazib borish belgilandi. Ushbu haftaliklar qachondan boshlab o'tkaziladi va unga tayyorgarlik jarayonlari qanday kechyapti? Shu haqida ham ma'lumot eshitsak. Qori Niyoziy bo'yicha bu yerda mutaxassisimiz yo'q. Endi parallel shu Qori Niyoziy bilan o'sha malaka oshirish bo'yicha bir kunga chiqqan qaror bor-da, endi shuni naq qilsak bo'ladimi? Yondashdi o'shanga. Aka yo'yaman. Albatta, bu bo'yicha ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Masalan, yuqorida aytib o'tgan o'sha 21-iyunda chiqqan qarorimiz 230-231 qarorlar. Aynan 230-chi qarorimizda o'sha Qori Niyoziy nomidagi tarbiya metodikasi instituti bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirishlar, joriy qilishlar amalga oshirilyapti. Ya'ni ular bir vaqtni o'zida tarbiya metodikalarini, ya'ni o'sha metodik qo'llanmalarini umumta'lim muassasalariga yetkazib berishlari amalga oshiriladi. Da, ota-onalarga ham, i maktab o'qituvchilariga. Shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak, o'sha kasbiy rivojlantirish kunlari va kasbiy rivojlantirish soatlari, bu yangi o'sha qaror bilan joriy qilingan tizim. Mana bugun shu bo'yicha ham vazirlik miqyosida katta majlis bo'lib o'tkazildi. Oktyabr oyidan bizda dastlab o'sha vazirimizning buyruqlari qabul qilingan.
oldinlari bo'lardi, ustozlar bilishadi. Metodik kunlari bo'lardi ustozlarimizni. Ma'lum-ma'lum uzilish bo'lib qolgan. Ya'ni haftada bir kun har bir fan o'qituvchisi yo'nalishi bo'yicha kasbiy rivojlanish kuniga jalb etiladi. Ya'ni o'sha kun umuman unga dars qo'yilmaydi. Ya'ni o'qituvchi bir kunda o'zini ustiga ishlash uchun ushbu qarorlar bilan imkoniyat berildi. Ya'ni aniq fan, tabiiy fan deymiz, filologiya fanlari deymiz. Bu jarayonlar oktyabr oyidan xudo xolasa start berildi. Birinchi matematika va tabiiy fan o'qituvchilari uchun bu 90 ming nafarga yaqin o'qituvchilarimiz oktyabr oyidan mana shu kasbiy rivojlantirish kunlari va kasbiy rivojlantirish soatlariga jalb etiladi. Bu jarayon qanaqa amalga oshiriladi? Biz yuqorida o'sha Singapur bo'yicha bir savol berganingizda shunga ham qo'shimcha qilib o'tib ketaman. Biz yaqinda mana shu avgust, iyun, iyul, avgust oylarida yoz mavsumidan unumli foydalangan holatda xalqaro ta'lim tashkiloti bilan hamkorlikda kaskad usulida mana shu matematika va tabiiy fan o'qituvchilarimizni 4 bosqichlik o'quvlarini tashkil qildik. Ya'ni birinchi bosqich respublika bosqichi Toshkent shahrida o'tkazildi. O'sha masterlarimiz respublikamizdan 300 nafarga yaqin. Ikkinchi bosqichimiz o'sha har bir viloyat markazlarida o'tkazildi. Bunda 3000 ga yaqin o'qituvchi o'sha tabiiy matematika o'qituvchilari qamrab olindi. Uchinchi bosqichimiz tuman kesimida, ya'ni tayanch maktablar, bitta tumanda 2ta 3ta tayanch maktablar. Bu ham vazirimizning buyruq bilan tayanch maktablar belgilangan. 4-chi bosqichimizda har bir maktabda xuddi shu tajribani ushbu qarorda mazmunidan kelib chiqib, endi o'sha biz yuqorida aytdik, 5 yilda bir marta malaka oshiradi dedik. 4 yil davomida o'qituvchilarimiz har kuni, har hafta o'zini ustida ishlash mexanizmi ishlab chiqildi, ya'ni kasbiy rivojlantirish kunlari. Endi bu bosqichlar ham xuddi shu tartibda amalga oshiriladi. Tushunarli. PISA tadqiqotlarida O'zbekiston 2022 yilda ilk bor ishtirok etgan va xalqaro PISA tadqiqotlari 15 yoshli o'smirlarning savodxonligi, kreativ va mantiqiy fikrlash qobiliyati va boshqa bir qator komponentlarni baholovchi jarayon. Mana shu jarayonda ishtirok etish O'zbekiston ta'lim tizimini qanday bir yangiliklarni bizga va'da bera oladi, marhamat. Albatta, bu o'quvchilarni xalqaro baholash dasturlarida bizni ishtirok etishimiz o'zi bir man natija deb bilaman. Chunki aynan mana shu PISA xalqaro baholash dasturi bu biz xohlaymiz, xohlamaymizmi, ta'lim sohasida dunyoda qanday minbardan gapirilsa, birinchi e'tiborga olinadigan PISA xalqaro baholash dasturi. Chunki PISA xalqaro baholash o'quvchilarni baholash dasturi bu 91 ta davlatni o'z ichiga olgan. Biz 2022 yil bu xalqaro baholash dasturiga ishtirok etdik va natijalarimiz o'zimiz o'sha tahlillar qilganimizda natijalarimizdan to'g'ri xulosa qilgan holatda mana shu xalqaro yuqorida aytganimdek xalqaro ta'lim tashkilotlarini metodikalarini o'zimizga olib kiryapmiz hozir. Mana birinchi o'rinda masalan Singapur tajribasi. Singapur tajribasi bizga nima uchun kerak? Chunki Singapur tajribasi bugungi kunda o'sha PISA xalqaro baholash dasturida so'nggi yillarda birinchi, ikkinchi o'rinlarda o'rin olib keladigan davlat hisoblanadi. Agar natijaga e'tibor beradigan bo'lsak, natija muhim bo'ladigan bo'lsa, bu Singapur kelgusida ishtirok etmaslik kerak edi. Aslida unaqa emas, natijaga e'tibor berilmaydi. Ya'ni o'sha davlat o'zidagi ta'lim sohasida kamchiliklarni o'sha baholash dasturlarida ishtirok etib aniqlaydi-da, o'zini ustida yana ishlaydi. Aynan biz ham mana shu Singapur tajribasi, Singapur metodikalarini olib kirib, o'zimizga PISA xalqaro baholash dasturlariga o'quvchilarimizni baholaymiz. Endi bu jarayon mana yaqinda 2024 yil may oyida tajriba sinovi birinchi bosqichi o'tkazildi. Tajriba sinov deganda bu davlatni tayyorgarligi va o'quv materiallarini tayyorgarligi o'tkazildi. 2025 yil mart oyida, xudo xolasa mart oyida o'sha 10 mingta maktabimizdan randomni tanlangan holatda 204 ta maktabga o'tkaziladi. Bunda 8 ming nafarga yaqin o'quvchi qamrab olinadi. Shu 15 yoshu 3 oylikdan yuqori bo'lgan o'quvchilarimiz o'sha bu yerda endi matematika savodxonligi, o'qish savodxonligi, tabiiy fan savodxonligi va bitta ustuvor har yili belgilanadi. Davr zamonni o'zgarishiga qarab raqamni dunyo ustuvorlik qilib belgilangan 2025 yil. Xudo xolasa bu bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Vazirimizning yo'l xaritalari belgilangan. Kun davomida, kun sayin bu bo'yicha
ishlar amalga oshirib, xuddi xolasa mana shu yaxshi natijaga erishsak kerak. Singapur tajribasi deganingiz mana PISA xalqaro tadqiqotlardan kelib chiqib aytyapsiz. Demak, bir necha yil avvalgi Finlandiya tajribasi ham shu tadqiqotlar natijasimidi? Xo'p, Finlandiya ta'lim tizimi ham yaxshi. Finlandiya ta'lim tizimi yaxshi. Finlandiya ta'lim tizimida boshlang'ich ta'lim metodikasi yaxshi o'rgatiladi. Finlandiya ta'lim tizimida shuning uchun biz Finlandiya ta'limidan o'sha boshlang'ich ta'lim metodikasi bo'yicha ularni o'sha darsliklarni joriy qilganmiz dastlab. Hamon mavjudmi bu? Yo'q, hozir kunda mavjud emas. Hozir kunda mavjud emas, lekin bugungi kunda o'sha Singapur tajribasi ko'p. Singapur tajribasi endi biz o'sha vazir o'zi ta'lim tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida yuqori 30-talik davlatlar reytingiga qo'shilishimiz kerak. Talab shunday konsepsiya belgilangan. Shu bo'yicha biz metodikalarni yuqori PISA xalqaro baholash dasturlari yuqori natijaga erishgan davlatlarni metodikalarini o'rganishga ehtiyojimiz mavjud. Bizdagi mavjud ma'lumotlarga ko'ra, joriy yildan, ya'ni 2024-2025 o'quv yildan e'tiboran maktablarda yana bir yangi tajriba yo'lga qo'yilayotgan ekan. Aniqrog'i, 10-11 sinflarda tajriba sinov tariqasida fanlarni chuqurlashtirib o'tish rejimiga o'tilar ekan. Bu qanday amalga oshiriladi? Ya'ni sinfda deylik 30 ta o'quvchi bo'lsa, ular bitta yoki ikkita fan emas, deylik 30 ta o'quvchi 6 xil fanni tanlab qo'ysa-chi? Kimdir tarix, kimdir ingliz tili, kimdir rus tili, kimdir tabiiy fanlarni tanlashi mumkin. Men bu yerda o'sha davlatimiz tomonidan yaratilgan sharoitlardan bittasi deb belgilashim mumkin, e'tirof etishimiz mumkin. Variativ o'quv rejalarini misol qilib aytmoqchiman. Mana yuqori sinflarimizda shunaqa imkoniyatimiz bor, variativ sinflarni tashkil qilish. Bu nima degani? Bu masalan o'zimni maktabimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, o'tgan o'quv yilida oxirida biz ota-onalardan so'rovnoma o'tkazganmiz va o'quvchilarimizni bilim darajasi, ularning salohiyati va keyinchalik qaysi oliy ta'lim muassasasiga mana kasb yo'naltirishlarini olib borish natijasi qaysi oliy ta'lim muassasasiga ularning ehtiyoji bor va o'qishga kirmoqchi, ularni inobatga olib turib, ikkinchi tomondan o'zimizni pedagogik jamoamizning salohiyatini o'rganib chiqib, shu bu o'quv yilidan variativ sinflarni tashkil qildik. 10 sinflar kesimida. Ikkita yo'nalishni belgilab oldik. Ustuvor qilib, birinchisi bu bank iqtisodiyot yo'nalishi. Bu yerda ko'proq matematikaga ulg'u beriladi va ingliz tilini chuqurlashtirib o'rgatiladi. Va ikkinchi yo'nalishimiz bu filologiya yo'nalishi hisoblanadi. U yerda rus tili adabiyot va xorijiy til, ingliz tili o'rgatiladi. Bu mana shu olib borgan biz o'rganishimizning natijasida bugun tashkil qilingan o'sha chuqurlashtirib o'rgatiladigan sinflarimiz hisoblanadi. Endi buni o'qituvchilarimiz ham salohidan kelib chiqib shu yo'nalishni taklif qildik degani bu oldin o'zimizda o'rganib, mana masalan matematika o'qituvchilarimizning salohiyati, ular o'sha oliy ta'lim muassasalariga bemalol o'sha o'quvchilarimizni to'laqonli tayyorlashga nimasi yetadi, kuchi yetadi. Va rus tili adabiyot o'qituvchilarimiz ham xuddi shunday. O'shaning uchun mana shu ikkita yo'nalish biz tomonidan rahbariyat, maktab ma'muriyati tomonidan tavsiya etilgan ota-onalar o'rtasidagi so'rovnoma va o'quvchilarimizning xohish irodasiga qarab turib shu ikkita yo'nalishga belgilangan. Demak, bu holatda o'sha kollegial yechim beriladi, to'g'rimi? Muhokama qilib, umumiy yechim beriladi, hammaga mos keladigan. Albatta, bu har bitta maktab o'zini ichki salohiyatdan kelib chiqib tashkil qilinadigan narsa. Chunki mana yuqorida aytgandek, agar o'sha ehtiyoj bor masalan biron bir fanga, lekin o'qituvchi bu narsani masalan toifasi jihatdan o'zini salohiyati jihatdan torta olmasa, buni maktabda tashkil qilish iloji yo'q. Shu jihatdan o'sha to'g'ri aytdingiz, kollegial nimadan kelib chiqib, sharoitdan kelib chiqib hal qilib tashkil qilinadigan o sinflar hisoblanadi. Darslar qanday tashkil qilinadi? Ya'ni ikki xil yo'nalish bo'yicha sinf ikkiga ajratiladimi shunda? Yo'q, mana masalan, bilasiz, 9 sinfda bitiruvchilarimiz hammasi attestat oladi, shahodatnomaga ega bo'ladi va 10 sinfga qaytadan ariza topshiriladi. 10 sinfga qabul qilish taqsimlanadi. Yana qayta taqsimot bor. Ana 9 sinf oxiridagi o'sha olib borilgan so'rovnomalar, o'rganishlar natijasidan kelib chiqib, 10 sinfda qayta shakllanadi sinflar. Xuddi o'sha boya aytgan yo'nalishlar bo'yicha biz qayta shakllantirdik. Mana shu nima bilan tashkil qilinadi. Shu yo'l bilan.
Joriy yildan barcha ta'lim muassasalarida, ya'ni maktablarda olib borilish kerak bu ishlar, to'g'rimi? Bundan tashqari, mana yuqori sinf o'quvchilarimiz uchun bu 2024-yil o'tgan yil o'quv yilini oxirida prezidentimizning tashabbuslari bilan ikkinchi xorijiy til o'qitish masalasi kiritildi. Ya'ni bu ham bir juda yaxshi narsa bo'ldi. Bilamizki, hammamizga, barchamizga ma'lum, o'quv reja asosida respublikamiz miqyosida ko'plab maktablarda faqat asosan 3ta xorijiy tilda o'rgatiladi. Bu, ya'ni bu ham bo'lsa, ko'p qismi ingliz tili o'rgatiladi maktablarda, fransuz va nemis tili. Lekin mana shu prezidentimiz tashabbusidan keyin ko'p maktablarda turli xorijiy til tanlab olinib, o'rgatilish yo'lga qo'yildi. Buning uchun ular yechim ham topib berdilar. Har bitta maktab o'quv markazlari bilan shartnoma tuzib, masalan, bilamiz, o'sha yuqorida aytdim, pedagog jamoada bunaqa mutaxassislar bo'lmasligi mumkin. Yo'q, umuman barcha maktabda. Lekin mana shu o'quv markazlaridagi mutaxassislar bilan shartnoma tuzib, mana shu ikkinchi xorijiy tilni ham yo'lga qo'yish bu narsa tashkillashtirildi, prezident da joriy qilindi. Bunga ham mana shu prezidentimiz tashabbusi sabab bo'ldi. Fikr qo'shimcha bersangiz, biz mana yuqorida sifatli ta'lim bo'yicha gaplashyapmiz. Kuni kecha bilimlar kuni mustaqillik darslarini o'tilishidan oldin mamlakatimizning 33 yillik mustaqilligi bayrami nishonlandi. Mazkur bayramda davlatimiz rahbari tomonidan O'zbekiston Respublikasi xalqiga, sizga, bizga tabrik yo'llandi. Bu tabrikda davlatimiz rahbari yangi O'zbekistonni qurish uchun 5ta ustuvor yo'nalish yechim topishi kerak ekanligi to'g'risida fikrlarini bildirdilar. Bu 5ta ustuvor yo'nalishni eng birinchisi qilib sifatli ta'lim tizimini yo'lga qo'yishimiz kerak deb belgilab berdilar. Bu jarayon to'g'ri, bu sifatli ta'lim tizimini yo'lga qo'yish uchun hamma mamlakatlar singari bizni mamlakatimizni oldida ham o'ziga xos kichik yechimini kutayotgan muammolar bordir. Lekin maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimida qator ishlar amalga oshirilyapti. Biz sifatli ta'lim deganda o'zi nimani tushunamiz deb bir to'xtalishimizga to'g'ri keladi. Bir qator olimlarni, tadqiqotchilarni, xalqaro shu ta'lim bilan shug'ullanuvchi tashkilotlarni turli qarashlari bor. Masalan, UNESCO'ning ta'rifi bor. O'sha ta'rifni agar ruxsat bersangiz, men bir o'qib bersam, bu sifatli ta'lim tegishli infratuzilma, jihozlar, zarur o'quv qurollari, resurslar, moliyaviy ko'mak va malakali o'qituvchilar mavjudligini ifodalaydi deb bergan. Bizning mamlakatimizda mazkur aytilgan 6ta yo'nalish bo'yicha ham biz savol-javoblarda to'xtalib o'tishga harakat qildik. Bu muammolar ham bor, yechimi kutilyapti. Bundan tashqari yana omillar bor, 4ta 5ta omillar bor. Bu ham bizning mamlakatimizda bosqichma-bosqich amalga oshiriladi va tizim ishlayapti. Maktab bilim o'chog'i, u yerdagi ta'lim jarayonlariga, u yerdagi ta'lim sifatiga e'tibor qaratilishi esa kelgusida davlatimizning rivojiga ta'sir etuvchi eng katta omillardan hisoblanadi. Tizimda muammolar bor, ularni yechimi ham mavjud. Kompleks tahlil va albatta tajriba bu o'rinda juda qo'l keladi. Omad tilaymiz barcha o'quvchilarga va rostini ayting tok shousida yana ko'rishamiz. Omon bo'ling.